Sunnat, mana buni tort, 15 tort. To'xta, 15 tort. Tort tepaga. Necha chiqdi? Cho'chimang, G'ulomjon. Cho'chimayapman. Mana buni 26 tort. Bos, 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 bos. Ya uka. 22 tort. Priz bor, priz, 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 priz. Давай, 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 давай. 20. To'xta, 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 san bo'yingga qarang. 18 tort. Voy, 39 kelayotgan ekan. 26 tortib yuboring. Voy, shundoq prizdan quruq qoldilaring. Ey. Mana buni tort, topsang priz bor. 18 tort. Voy, 20 bo'lib qoldi-yu. Dilshod, 26 tort, priz bor. Voy, saniki ham 18. Farq tortdingmi? 28 tort. Bo'ldimi? Qo'y bor. Ey, nima bo'ladi, topolmayapti, ey, topolmayapti-yu. Bo'ynimizni sizlarga ham qiziq joyi bor. Shu savdo markazimizga kelib, santexnika bo'limidan 32 chiqarib bergan mijozga 400 minglik narsani 320 ming so'm qilib beramiz. 1 milliondan sotilgan unitazlarimizni 75 chiqarib bergan odamga 750 ming so'm qilib beramiz. 1 milliondan sotilgan komplekt rakovina larimizga endilikda, mana bu narx sindirganga mana bu ruletkalar yozib ketdi. Xo'p, mayli. 85 chiqarib bergan klientga 850 ming so'm qilib beramiz. Xullas, bulardan tashqari santexnika отдел imizda boshqa mahsulotlarga ham bomba, bomba, bomba скидка lar e'lon qilingan. Imkoniyatdan foydalanib qolinglar. Bu скидка miz may oyi uchun amal qiladi. Xullas, bu videoni uyni remont qilayotgan tanishlarga, o'rtoqlarga, ustalarga jo'natib qo'yamiz.